Bugun sizlar bilan Roblox.saydalloh. Bugun sizlar bilan One Plus Speed Warp Bubble o'yinining davomini olamiz. O'tgan qismda 135 ga tezlik yig'gan ekanman. 315 ta video yig'gan ekanman. 6 summasam bor ekan. Qani, upgrade qilamiz unga desam. Yetmas ekan. Ha, ajab bo'lsin. Ketdik. Bu 30 level cho'pi yetadi. Ko'p levellardan tushib ketadi. Ketdik, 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 ketdik. Ay, voy! Erta sakrab yubordim. Shoshilmaslik kerak ekan. Keyin o'tgan qismda bitta rebirth qilgandim, keyin mana buni olgandim. 1.5 x dan 62 dan qo'shilyapti, qaranglar. Keyin men nima beryapti? Keyin men mana bularni olgan edim. Hali treylerlam olish kerak, 500 ta video olish kerak. Ovoz o'zgarib qoldi. Haddini o'tkazib qo'ydim aytgancha. Uzr, ovozini qaranglar. Shirin shakardani ovozi. Mayli, bittasi quvlash kerak edi, nimagadir yo'q. Mana. O'tib oldi, xudoga shukur. Ya 40 levelga hech qancha chiqamabdi. 40 level qilib yuboramizmi? Oho, judayam sekin qo'shilyapti. Yana bitta 10 ta xolosmi? Mayli, olamiz endi. Judayam sekin qo'shilyapti. Qachon yig'aman 20 mingta? Voy! Qayerdir kirib ketib qoldim. Hozir. Qot. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bir marta kirib chiqguncha 19 mingta bo'lib qolibdi tezlik. Oz qoldi, oz qoldi, oz qoldi. Ha, bo'ldi. Mana endi o'tamiz. Ket, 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 ket. Qanaqasiga? Bitta joyga kirib ketib qolmaganda o'lib qolmasdi. Qaya Robloxga bir bolalar deb chiqib o'ldirib qo'ydi odamni. Zaynab. Ket, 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 ketdik. Endi o'lamiz, endi o'lamiz, endi o'lish mumkin emas. Ket, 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 uch, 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 uch. 200 ta video. I? Ha. I? Evet, o'lib yuboramiz o'yda. Зато oldimmi, oldimmi bo'ldi. Shunisi hisob, shunisi hisob. Ketdi. Mana buni olamiz. O, 83 dan qo'shilyapti. Mana buni yursam nechidan qo'shilyapti? 124 dan qo'shilyapti. Men buni qanaqa olsa bo'ladi? Tushunmayapman. Har Robloxga bo'lmaydi. Robloxga bo'lmaydi, Rebirthga bo'lmaydi. Ket, ket, ket. Hozir sotaman masalani trialda. Yana 1000 ta qoldi, sotib olaman. Ket, ket. Ket, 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 ket. Ulgurdim. Yusuf. 220 ta beryapti, chunki nimaga kuchaytirganman narsamni. Buni kuchaytirganman, shunga ko'proq beradi. Oz qoldi mingtaga. Hech qancha qolmadi. 200 nechtadir sovrin kerak. Muammo emas, buncha sovrin mingta yig'ish. Hoppa. Mana shu parkurdan o'tishga qiynalaman nimagadir. Parkurlarni yomon ko'raman, judayam qiyin. 100 ta o'ylasam, hech qancha yetmay qoldi. Aytib 15 yetmayapti. He. Ket, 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 ket. Ochil, ochilmayapti. Ha, bo'ldi, ochildi. Ya tezlik qo'shilmayapti. Qo'shildi, qo'shilyapti, qo'shilyapti, qo'shilyapti. Qarang, qarang, qarang. 3 ga ket, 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 ket. Yugur. Yugur. Sakra. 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 10 kilo yuribmiz. Ket, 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 ket. Va nihoyat yetib keldim mana shu joyga. Qani, endi trial olamiz, trial. Birinchi kartada ham qo'shilyapti. Agar 10 dan yugursam, qanchadan beradi? 186dan qo'shilyapti. Oho, o'ta sekin qo'shilyapti-yu. Rebirth qilish kerak yoki yangi trial olish kerak. Hali bu bot, judayam bot o'zi. Yoki 124dan qo'shilyapti. Tezkor qancha? Qaranglar. Nima, trial g'alati ekan. Chiqishi qaranglar. Hech ko'rinmaydi. Ingichka chiqib qolyapti. Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Bunday chiqyapti, qaranglar. Bunday qilsam tekis. Tekis, ingichka. Iye. Ingichka bo'lib qoldi. Bu yugur, yugur, yugur. Voy. Ah, shoshilib qo'ydim. Qanaqa? Yomon qaranglar. Oh, kerak. Qizil edim. Qarang, qizil. Oh. Quyonni qaranglar. Narsa endi bu. Ye, spin. Spin ochilmagan, spin bor ekan. Spin, spin. Spin bor ekan, spin bor ekan. 50 ta win berdi. Undan ko'ra 100 000 ta tezlik bersam bo'lmasmidi? 50 ta endi boshimni uraman. 50 ta xolos. Sigir. O'ldirdim, o'ldirdim, o'ldirdim. Buncha o'ldirdim. Hazillashib, o'ldirdim. E, qotyapti, qotyapti. Bo'ldi, o'ldim. 100% o'ldim. Wi-Fi chiqmayapti вообще. Voy, voy, aytdim. O'lib qolaman deb. 50 ta win bermayapti. Neyse, bo'pti, mayli endi. Sal bo'lsa ham foyda oldik. Tezroq 50 level qilsak, rebirth qilamiz. Shu rebirth orqali biz keyin 3 xli trail olamiz. Shu orqali razor levelimizni kuchaytirib olamiz keyin. 50 level kerak, 50 level qachon qilamiz? Keyingisini olish uchun qancha kerak ekan? 2500 olish uchun. Oho, nechtami? 250 tami? 2 500 000 tami? 2 500 000 ta kerak. Oho. Nomidan jinni chaqib qo'yganman. Ah, o'ldirdim, o'ldirdim, o'ldirdim. Ket, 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 ket. Bu ochil, ochildi. Mashq qilamizmi ozgina? 1,5 xli trialimizni. 2500 win qilish kerak baribir. O'zim yuguraylikchi. Ikkita rebirthga 3 xlni olsak bo'ladi. Lekin hali ancha bor. Qachon olamiz ekan? 15 tanasi bo'lib qoldi. Virus upgrade qilsak. Virus upgrade qilsak, endi ko'proq win olamiz. Tezroq win olishimiz mumkin endi. Qaranglar. Hop, ko'rsataman. Uch, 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 o'lib qoldim, o'lib qoldim. Voy, o'lib qoldim. Lazerlar qoldi. Oz qoldi. Mayli endi. Bo'ltiradi, hammada bo'ladi. Hammada bo'ladi. Mana qizni. Uy. Necha? Yana raqam bor. 2 sekund so'rmaydi xolos. 2 sekundda bu o'rtamlarimiz. Endi ishni oyog'ini ko'rsatmoqchi. Mana bu qancha win berdi? 50 dan kam berdi. Ha, bitta win bo'lgandan keyin kam beradi. Uy. O'ng qaranglar, o'ng qaranglar, o'ng qaranglar. Neger ekan, neger ekan, neger ekan, qaranglar. Ishton yirtiq ekan. Rasmga olib qo'yamizmi? Rasmga olyapman. Ketdik, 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 ketdik. Haligi men surish kerak edi, surganda o'ta olardim. 323 metr tezlik boribmizmi? Qachon bilgan bo'ladi shu? Bu 50 speed bo'lsa tezroq. 50 1 metr olsanglar. Ketdik. Tezga qaranglar. Buni qaranglar, yuguryapti. Kim ekan? Kim ekan nomi? Judayam g'alati. Ket, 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 ket. Ne suryapman ular? Iye. Ajab bo'pti. Ajab bo'pti. Hali men hali surmayapman, keyin surib Dadam. Dum ekan, qaranglar. He, bunaqasi bo'lmaydi. Qaranglar, oson, hech narsa. Oddiygina o'tib ketaverasizlar. Bir leveldan o'tib ketsa bo'laveradi bu yerdan. Voy. Voy. Bu qanaqasiga? Hali endi sayradim-ku. 50 metr berdi. 50 metr tezlik degani. Ketdik. Hali o'tmadi uni jinni. Jarang. Ketdik. Qachon 50 level bo'lganmiz, qachon narsani olamiz bu yerda. Rebet qilib Jackson Trail olamiz. Haliga 1000 ta kerak har kuni olish uchun. Deyarli 1000 ta kerak. Ochiq, ochiq. Ochilsin sen, yopilsin sen. Foyda bo'l. Yo'q bo'l. Ketdik, sakra, sakra, sakra. Oh, o'zi kun issiq, mazza suv oldik. Qani to'xtatchi, buni qachon ekan? 15 ta kun kerak ekan. Ye, 15 ta. Olmos kerak ekan. Qachon 2,5 mingta bo'ladi uni harom o'ldir. Sovrin. Ye, uni kallangga. Qani? Ye, sakradim-ku. Ah! Og'zini ko'tarib qo'y. Bitta endi bitta bilan topib ketdi. Spet qachon bo'ldi? 11 soatdan keyin. Jinnimi ular? Qayta-qayta borib kelarmiz, zerikib ketamiz yana. Tezroq chiqib ketishim kerak. Ko'p stendlardan o'tishim kerak. Meni 350 level kerak degan meni. Ulguramiz, ulguramiz, ulguramiz. Voy, ulgurmay qoldim. O'ldirmay qoldim. Bu qismda rebet qilishga ulgurmayman menimcha. Kellam uni kuchaytirib olamiz o'shanda. O'shalarni 11 5ta. Ketdik. Bitta binodan keyin videoni tugataman, chunki video o'zini hayotiga yetib qoldi. Bu o'yinda Jackson treylerni olishim kerak. Bu videoda deganim. Voy. Hayır, ulguramayapman. Oz qoldi. Video tugashiga. Ketdik, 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 ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Sizlar bilan ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan Roblox.Saydulloh bo'ldi. Like bosishni unutmanglar, komment ham yozinglar, obuna ham bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan ko'rishguncha xayr.